Navbatdagi faktimiz, ayrim hududlarda transport vositalarining yuqori harakat tezligi soatiga 60 kilometrgacha pasaytirilgani haqida. Yo'l harakati xavfsizligini ta'minlash bo'yicha Respublika maxsus komissiyasining 3-sonli bayoniga ko'ra, Qoraqalpog'iston Respublikasi, Toshkent shahar hamda viloyatlarning ayrim hududlarda transport vositalarining yuqori harakat tezligi soatiga 60 kilometrgacha pasaytirilmoqda. Endi Toshkent shahridagi kichik halqa yo'lida maksimal tezlik 60 km soatni tashkil etadi. Siz guvohi bo'layotgan fotoda poytaxtimizning qaysi ko'chalarida tezlik pasaytirilayotganini ko'rish mumkin. Ayni kichik halqa yo'li ichida joylashgan ko'chalarda 60 km soatdan yuqori tezlikda harakat qilib bo'lmaydi. Shuningdek, boshqa hududlardagi markaziy ko'chalarda harakat tezligi tushirildi. Masalan, Buxoro viloyatining 6 ta hududida tezlik 60 km soatga pasaytirilayotgan bo'lsa, ushbu cheklov Andijon viloyatining 15 ta tuman va shaharlardagi markaziy ko'chalarda amal qiladi. Xabaringiz